Вообще jonga tegdi-yu, o'rtoq, nima bunaqa? Viloyatni mashinalari Signal chal. Chetga chiq. Jinnimi bu? Yo, qarab haydamaysanmi? 1 kilometr naridan kelyapman, bilasanmi? Qanaqa odamsan o'zi? Aka, bitta adres qidirib yurgandim. Men bor uzr, aka. Qanaqasiga urib qo'ygandan keyin ming bor uzr demaysan-ku? Qo'pollashma, aka. Nimaga qo'pollashmaydi odam? Sal farosatni ishlatish kerak, поворот ga o'qish kerak. Tushuntir o'zing bundan. Ay, qara, yo'lni egallab kelyapsanlar, naryoqdan asab buzasanmi? Ming bor uzr so'rayapman. Mehmonmiz, aka, Andijondan keldik. Nima qilasan? E, Toshkentda yuribsan, Andijonda emas. Aka, uzr so'rayapsiz-ku. Mo'min bir-birini dilini og'ritmaydi. Tog' bilan uchrashmasa ham odam odam bilan uchrashadi. E, sanlar bilan qattiq uchrashamanmi? Uzr so'rayapmiz, aka, sizlardan. Aka, vodiydan kelsa shunaqa ahvol ekanda bu toshkentliklar. Nima, vodiyliklar odam emasmi? Sen hammasi ham shunaqa emas, toshkentliklarni. Mana bunaqa bir ikkita olibdalar chiqib qoladida. Sizlarni anchadan beri ko'rmadim, Nurullo Mirzaid akam ham olib kelganingiz yaxshi bo'ldi.